Amir Temur tavalludining 960 yilligi munosabati bilan Yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda Toshkent metropolitenida maxsus badiiy ekspozitsiya tashkil etildi. Tafsilotlar bilan Asila Tursunboyeva tanishtiradi. Amir Temur tavalludining 690 yilligi Toshkent metrosida ham o'ziga xos tarzda nishonlanmoqda. Biz ayni vaqtda Amir Temur xiyoboni bekatidamiz. Chilonzor yo'nalishida bugundan boshlab Buyuk Sarkardaga bag'ishlangan tarixiy bezaklar aks etgan maxsus poyezd qatnashni boshladi. Mazkur poyezdda yo'lovchilar uchun nafaqat estetik muhit yaratilgan, balki ularning vaqtini mazmunli o'tkazishga xizmat qiluvchi o'zches, mutolaa, ibrat, yashil makon kabi qator ma'naviy ma'rifiy loyihalar ham faol targ'ib etilmoqda. Ushbu tashabbuslar orqali yoshlarning bilim va tafakkurlarini boyitish, kitobxonlik madaniyatini oshirish ko'zda tutilgan. Bugun Toshkent metropolitenida Chilonzor yo'nalishida maxsus poyezdimiz harakatini boshladi. Buyuk bobokalonlarimiz Amir Temur, Alisher Navoiy, Ibn Sino, Beruniy suratlari aks ettirilgan. Bundan ko'zlangan maqsad yoshlarimizni tariximizni o'rgatish, ilm-fanga yana ham qiziqtirish. Shuningdek, sohibqiron tavalludi munosabati bilan talabalar tomonidan Amir Temur xiyoboni bekatida ma'rifiy chiqishlar ham tashkil etildi. Mazkur tadbirda keng jamoatchilik vakillari va metro yo'lovchilari faol ishtirok etib, tarixiy merosimizga bo'lgan hurmat va ehtirom yana bir bor namoyon etildi. Bugun Toshkent metropoliteni bir kunda o'rtacha 1 milliondan ortiq yo'lovchiga xizmat ko'rsatishini hisobga olsak, metroning nafaqat transport tizimidagi muhim o'rni, balki keng jamoatchilikka ma'naviy, ma'rifiy ta'sir ko'rsatish imkoniyatlari ham yuqori ekanligini ko'rsatadi. Shu nuqtai nazardan metro hududida tashkil etilgan bunday loyihalar yoshlar o'rtasida boy tariximizni targ'ib qilish va ijtimoiy faolligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi.